Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun 3-noyabr payshanba. Men o'zimni ota vatanim Qoramozor qishlog'idaman. Mashalloh. Sotiladigan otlar bor. Asl Qorabayir otlarini so'raganlarga. Abdulaziz, qormi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshi, rahmat. Tinchmi? Uydagilar yaxshi? Yaxshi, rahmat. Sotiladigan otlaring bor-a? Ha. Nechta bor bugungi? Menga 2 ta otim bor sotiladigan. 2 ta? Bo'ldi, xudo xolisa olamiz. Asl Qorabayir otlarini so'raganlar bor edi. Mana tabiat, tabiat qo'ynidamiz. Bugun yomg'ir ko'rsatmagan edi mana. Inshaalloh. Shu kuni syomkan qilib yubordik. Necha yashar bu oting? Ot 7 yashar. 7 yashar-a? Hozir Qorabayir. Qorabayir mı? Qorabayir otimiz. Maşallah. O'zimizni Qorabayirlardan qo'ymasin. Hamma ishini qiladi, ko'pkarga ham chopadi. Ko'pkariga 100% garantiya. Uloqi bor-a? Uloqlari bor. Uloqlarda yarab yurgan ot. Yarab yurganmi? Yarab yurgan ot. Maşallah. Endi ham bilmaganlar uchun anaqa savol beraman. O'zi men bu otni bilaman. O'zimizni qishloq oti, o'shanga. Laqabi nima? Laqabi Qaldirg'och. Qaldirg'och-a? Qaldirg'och. Bu borganda solimi bor, solib keladi. Ha, hozir mana shu joyiga anaqa montajdan anaqasini qo'yib qo'yamiz. Solgan joylarini videolari bor-a? Bor, bor. Menga tashab bergan, xudo xolisa mana shularni ozgina qo'yib qo'yamiz. Qiziqqanlarga qo'ng'iroq qilasizlar. Qaldirg'och, Qaldirg'och, Qaldirg'och. Botir dadamızdı Qaldirg'ochida, Botir dadamızdı Qoramozor, Botir dadamızdı Qaldirg'ochida, Nodir polvon. Bir sarga solim beriladi, bir sarga solim beriladi. Botir akamizni mashhur Qaldirg'och nomi. Qaldirg'ochida Nodir polvon. Mashhur polvonlarimizdan Nodir, Botir dadamızdı Qaldirg'och degan, mashhur Qaldirg'och degan do'stlar men. Nodir polvon dastadamanmi? Tabrik polvon, Nodir polvon keldi yana Qoramozorda. Botir akamizning Qaldirg'och laqabli tulpori bilan Qoramozordan Botir akamizning Qaldirg'och nomli otlari bilan Nodir polvon keldi. Yashar toza Qorabayir deyapti, ulog'iga javob sob yurgan ekan. Laqabi Qaldirg'och. Bo'yini nechi chiqarkun? Buru 160 ga. Buru 60 ga yaqin, ha? Buru 60 ga yaqin ekan bo'yi. Inshaalloh. Mana. Hozir tuyoqlari, ko'kraklari. Ko'rinmayaptimi, yo'qmi? Yuvoshlik yaxshimi? Yuvosh, har tomonlama yuvosh. Yosh bolalar ham, jiyanlarim ham minib sovutib yuradi. O'zi hali sovumagan toza. Xudolasi ko'pkarlarga tayyorlayapti, ozgina kunlardan keyin ko'pkarlarga chiqib qolamiz. Qachon tayyor bo'ladi? Xudolasi dekabr boshiga tayyor bo'ladi. Tayyor bo'ladi. Xudo xolasi inshaalloh mana. Taqaga qanaqa? Taqalarga turishlari. Har tomonlama yuvosh. Yuvosh-a? Yuvosh. Yebichlari yaxshi bo'lsa kerak inshaalloh. Yebichi sog'lom, har tomonlama. Mana orqadan. Abdulaziz, bu oting to'g'risida ozgincha ta'rif berib yubor. Sal bir. Ha. Uloqqa borganda uloqni qidiradi, to'g'risini aytsam. Uloqni qidirib ot yugurib, uloq tegan zog'ati kudadan otilib chiqib ketadigan ot. Har tomonlama ko'pkarlarimizni mana o'zimiz ukalarimiz sotib yuradi. Otni kelib so'rab, aka bering, shuni minaylik deb so'rab turishadi har ko'pkarda. Bo'stonliqdan Nodir polvon chopadi. Bo'stonliqdan o'zimizni ukangiz. Ha. Yaxshi, yaxshi. Mana qiziqqanlarga Xudo xolisa dekabr boshiga tayyor bo'ladi ot deyapti. Sovutilish jarayoni ketayotgan ekan hozir. Qaldirg'och laqabi. Buni toyligidan o'zingiz katta o'zingiz katta qilganmisiz? O'zingiz ham biyalardan tushgan-a? O'zimizda biyalarimiz bor, otlarimiz bor, o'zimiz yetishtiramiz. Yilqichilik bilan shug'ullanamiz. Eslatib o'taman, bular o'zligi o'sha biyalar, otlar bilan shug'ullanishadi. O'zingizlar yetishtirasizlar. Tushunarli, tushunarli mana. Qiziqqanlar bor edi, tayyor otlarga o'zimizdan Qorabayir. Asl Qorabayir. Asl Qorabayir oti. Uloqlariga yaxshi, 100% garantiya.
Qoramozordan o'zi yomon ot chiqmagan hech qachon. Chiqmagan. Qoramozor otlari deb aytmoqchi bir sarlavha qo'yaman. Inshaalloh Qoramozordan adilni videolar chiqadi. Qoramozor otlaridan. İnşallah sotiladigan toying. Ha, bu mana boyagi birinchi ko'rsatgan to'g'ri otimning ukasi bo'ladi. Ha, to'g'ri otingmi? Qadni ukasi. Mana xuddi o'zi. O'zi ekan. Qaldirg'otchi. Qaldirg'otchi ukasi. Bu nechinchi yilli toyi? Qulini. 2 yashar. Xudoga ko'klamda 3ga qarab ketyapti. Mana shu ko'klamizda 3ga qarab ketadi. Tushunarli. Bu bo'yi endi o'rgatilmagan, endi xudo xolasa qo'lga ishadi. Biz yil kutib qolgan uchun ham. Aha. Kamdan kam bu yosh toylarga e'tibor beriladi-da. Ha. Shunda. Bu hali menga bo'lmagan. Hali menga bo'lmadi. Endi ushalgan-a. Oldi mana. Mana. Endi yuvosh, bu ham yuvosh mana. Qaldirg'otchi ham ko'rdingiz mana yuvosh bu ham. Akasiga o'xshab yuvosh har tomonlama. To'g'ri, mashallah yuvosh ekan. Toy. Qiziq qallaga toy qilaman deganlar bor edi. O'zimizni toza qora bayirlarda. Qora bayir toza. Qoramozor otlari degan rubrikadamiz eslatib o'taman. Esingizdan chiqazmanglar, Qoramozor otlari. Allohida bir bo'lim qilaman inshaalloh. Qoramozordan qora bayir chiqamasa chopmagan ot bo'lmagan. Xudo xolasa hamma qora bayir otlari chopadi Qoramozor. Uyaltirmaydi? Uyaltirmaydi. 100% chopadi. Inshaalloh. Og'zini tishini ko'rsatadimi? Endi ma'lum ko'rsat Dara mümkün, kozatmayı da. Bana hareket kıp vur. Böyle, böyle. Böyle. Zor. Birinci turu katını kaldırgat çükkası duattı. Kızı kalla kongura kılasla. Böyle. Batırakamızı atları bu. Hammasi Batırakam oğulları Abdülaziz boladı bu.